Men Faderli kompaniyasining qimmatbaho direktori Dilnoza Erkashova Rashidovna bo'laman. Oilaliman, bir nafar o'g'il farzandimiz bor. 31 yoshdaman. 3 yarim yildan beri Faderli kompaniyasida o'zim faoliyatimni olib boraman. Faderli kompaniyasiga kelgunimcha oliy ma'lumotliman, jahon tillari tugatganman, o'qituvchi bo'lganman. Uyda bola tarbiyasi bilan birgalikda Faderli kompaniyasida o'zimni faoliyatimni boshlaganman. Dilnoza, aytingchi, nima uchun Faderli kompaniyasini tanlagansiz? Faderli kompaniyasini tanlashimda menda sabab juda ham ko'p. Eng avvalo, kompaniya O'zbekistonda qonuniy bo'lganligi uchun, mahsulot va marketing planimiz halol bo'lganligi, oqilona bo'lganligi uchun va har tomonlama barcha ayol va qizlarimiz uyda o'tirsa ham, boshqa bir kasbi bo'lsa-da, yoki yosh bolasimi, chaqaloqi bormi, 5ta farzandi bormi, farqi yo'q. Bu kompaniyada telefonni ish qurol qilgan holatda bemalol o'zining faoliyatini olib borishi, oilalarga chiqishi, bemalol million-million bonus oilalar sohibasi bo'lishi va o'zini karyerasini qurishi mumkin bo'lganligi uchun men bu kompaniyani tanlaganman. Qaysi yutuqlarga erishgansiz kompaniyada? Demak, kompaniya faoliyati davomida men va jamoam direktorlari bugungi kungacha juda ham ko'p yutuqlarga erishib kelamiz va bundan juda ham faxrlanaman mana shunday kompaniyada ishlayotganimdan. Birinchi yutuqlarimizdan birinchi yili Nexia 3 avtomobilini xarid qilganmiz va 1,5 yilda 3 xonali o'zimizning shaxsiy kvartiramizni olganmiz va albatta bu men uchun katta motivatsiya edi, chunki men avvalambor shaxsiy uyimiz va mashinamiz bo'lish uchun ham men bu kompaniyani tanlaganman, ishonganman va ikkinchi yili Lada X-Ray Cross nomli ikkinchi mashinamizni olganmiz va bugungi kunda villa qurilishi bilan bandmiz, xudo xohlasa. Va jamoam direktorlarining yutuqlari bilan ham juda ham g'ururlanaman. Masalan, birinchi direktor shogirdim bugungi kungacha yaqinda 8 xonali kvartira oldilar o'zlarining Faderli daromadidan. Nexia 3 mashinalari bor. Masalan, yana bir direktorim mana shu kompaniya orqali uyda oddiy bekasi to'q pishiruvchi ayol bo'lganlar, ular ham 3 oyda direktor bo'lib va быстрый startda 20 million bonus va oliylarini yig'ib Nexia 3 avtomobili olganlar va yana bir direktorimiz ular ham oliy ma'lumotli bo'lganlar, lekin o'zlarini faoliyatini bugungi kunda Faderlikda olib boradilar va Spark avtomobili olganlar va yaqinda iyun oyida mana ikkita direktorimiz mashina olishdi. Ulardan biri Nexia 3, ulardan biri Cobalt avtomobilini olishdi va qolgan direktorlari hammasi ham bugungi kunda uy yoki mashina olish uchun harakatda. Qoyil qolishdan o'ziga so'zim yo'q deb ayta olaman. Demak, siz aytmoqchisizki, aynan Faderlikda ishlab shunday yutuqlarga erishsa bo'ladi, to'g'rimi? Albatta. Masalan, men o'zim ham o'qituvchi bo'lganimda ham pul topardim, to'g'ri. Repetitorlik qilardim, masalan, o'qituvchi bo'lganman, lekin uyimiz, shaxsiy mashinamiz bo'lmagan va hech bir o'qituvchida bu kabi imkoniyatni men ko'rmaganman. Menga masalan, hech qaysi o'qituvchi yoki boshqa ishda bizning ishimizda masalan, mashina uy olish mumkin degan motivatsiyani men hech qayerda ko'rmaganman. Aynan Faderlikda men nastavniklarimdan qisqa muddat ichida albatta to'g'ri ishlagani, reja bilan har kuni o'zining biznesida o'z ustida ishlagan har qanday inson, ayol qizimiz mana shu kompaniyada aynan daromadlarini tejab yig'igan holatda mashina uy olish mumkinligini ko'rdim va men ham o'z faoliyatim davomida shogirdlarim bilan birgalikda bemalol mana shu yutuqlarga erisha oldik. Bizning boshqa daromadimiz yo'q. Aynan barcha daromadimiz Faderli kompaniyasidan. Hozir sizni eshitgan barcha Faderlik liderlarimiz, yangi yozilgan maslahatchilarimizda bir savol tug'iladi. Bunda yutuqlariga qaysi metod bilan erishgansiz? Nima usul qo'llaysizki, sizda shunday direktorlar paydo bo'lgan va shunday daromadlarga ega bo'lgansiz? Biz o'zimizning faoliyatimiz davomida asosan online va offline usulda ishlaymiz, lekin 90% biz uchun qulayi online hisoblanadi, chunki biz uyda o'tirib ham boshqa kasb egasi bo'lgan shogirdlarimiz ham bu usuldan foydalanishi mumkin. Asosan biz Telegram va Instagram demak ijtimoiy tarmoqlarda o'zimizning faoliyatimizni
oboramiz. Reklamalar usullar orqali masalan va komandamizni guruhlarga bo'lgan holatda ularda bilimiga qarab, masalan, yangi novichokmi, lidermi, direktormi, alohida guruhlarga bilimiga qarab ajratgan holatda ularga bitta sistemada asosida reja asosida darslar berib o'rgatamiz. Ya'ni siz reklama qilasiz va reklama asosida sizga murojaat qilgan, har bir istagini bildirgan, yangi yozilmoqchi bo'lgan insonlarni saralab olasiz va shunga qarab guruhlarga ajratasiz. Albatta. Va shunga qarab ularga dars berasiz, to'g'rimi? Albatta. Demak, sizda sistema obucheniyangiz mavjud. Albatta. Va barcha guruhingizdagi qizlaringizda ham bu sistema mavjud. Albatta. Bu albatta yaxshi sistema bo'yicha ishlash, chunki bitta sistemaga qo'yib olsangiz, menimcha ketma-ketlikda buni ish yo'nalishini olib borish oson bo'ladi. Faqatgina reklama qilsangiz bas ekan. Albatta, reklama usulida asosan ishlaymiz. Ya'ni viloyat bo'ylab qizlarimiz uchun offline tarzda darslarga ham, har xil o'qish proyektlari uyushtirgan holatda ham viloyatlarga ham boramiz. Masalan, direktor bo'lgunimcha, direktor bo'lgandan keyin ham albatta har bitta viloyatga jamoamiz uchun darslarga borganmiz. Ularni siz yozdirasiz va shunga qarab keyin necha tur katalogdan keyin yoki ma'lum bir muddatdan keyin ularni oldilariga uchrashuvga, ya'ni tanishishga va keyinchalik bo'lsa dars oborishga yuzma-yuz ko'rishgan borasiz. Nechta viloyatga borgansiz? Bugungi kunda Sirdaryoga bir necha marotaba borganman, Samarqandga, Qashqadaryoga, Surxondaryoga va Vodiydan Namangan, Andijon, Farg'onaga. Qoraqalpog'iston qoldi, Navoiy qoldi, adashmasam va Xorazm qoldi. Endi rejalarimizda bor. Demakki, ularga ham borasiz, rejalaringizda bor bo'lsa. Yozilgan yangi maslahatchilarga o'zingizni qanday maslahatingiz, ya'ni 5ta maslahatni ayta olasizmi, sana bera olasizmi? Mana yozildi. Yangi novichok bu kompaniyaga ishni nimadan boshlash kerak? Sizning maslahatlaringiz. Birinchi o'rinda albatta siz mana shu kompaniyani o'zingizni maqsad va orzuingizni amalga oshiruvchi bir kompaniya sifatida tanlagan ekansiz, siz o'zingizni ichingizdagi maqsadingizni aniqlab oling. Aytishadi-ku, muhtojlik sabab ixtirolar paydo bo'ladi. Siz o'zingizni ichingizdagi nimaga muhtojsiz, sizga nima kerak aslida, mana shuni aniqlab olishingiz kerak. Va albatta siz o'zingizni maqsadingizni aniqlaganingizdan keyin sizda bor barcha imkoniyatdan foydalaning. Bor hamma imkoniyatdan foydalanib, bor kuchingizni, ishtiyoqingizni, shijoatingizni berishingiz kerak. Agar siz mehr bermasangiz, bor vaqtingizni, shijoatingizni ajratmas ekansiz, mehr bermagan ishdan rivojlanish bo'lmaydi. Va albatta o'zingizni, vaqtingizni albatta reja qiling. Qaysi soatda siz jamoa bilan ishlaysiz, qaysi soatda siz reklama bilan ishlaysiz, qaysi soatda qaysi masalan guruhda dars o'tasiz, qachon qaysi vaqtda oilaning qaysi a'zosiga siz vaqt ajratasiz, darslaringiz masalan bir haftalik reja, bir kunlik reja, bir yillik reja sizda albatta bu reja bo'lishi zarur. Va avvalo sizning maqsadingiz faqat o'zingizni emas, jamoangizni, mana shu kompaniyada har bir jamoa a'zoyingizni rivojlantirish, o'stirish sizning eng oliy maqsadlaringizdan biri bo'lish kerak. Demak, sizning ish faoliyatingiz asosan rejadan iborat ekan, to'g'rimi? Ana endi aynan sizning rejalaringiz haqida gapirsak. Bugungi kunda mana xudo xohlasa, mana shu yakshanba va dushanbadan biz offlayn hamda onlayn tarzda katta proyekt boshlaganmiz. Ya'ni 8ta darsdan iborat bo'ladi. Qizlarimizni 9%dan 23%ga pog'onaga ko'tarish uchun eng kerakli, eng zamonaviy bilimlarni berish uchun biz yangi proyekt boshlayapmiz va bundan tashqari aynan tarmoqli marketing sistemasini Rossiyadan sotib olgan holatda kompaniyada eng yangi ilg'or samara beradigan yangi rekrut usullarini bugungi kunda sotib olib, o'rganib, jamoamizga tatbiq etish arafasidamiz va bundan tashqari har bitta direktorimiz kim uy olgan bo'lsa, endi mashina
olish maqsadida mashina olganlar, uy olish maqsadida uy mashinasi borlar, ikkinchi mashinasi yoki uyini olish arafasida. Men o'zim 30 xonali villa qurishni xo'jayinim bilan boshlaganmiz. Uni bitirish uchun biz harakatdamiz bugungi kunda. Qo'yli, hozir sizni eshitgan har bitta yangi yozilgan maslahatchi menimcha sizdek ustozi bo'lishni xohladi shekilli. Men baralla ayta olaman. Demak, sizdek nasarniklarimiz Habilik kompaniyamizda ko'paysin va o'zingizni barcha o'ylagan maqsadlaringizga erishing. Rahmat iliq suhbatingiz uchun, vaqtingizni ayamasdan kelganingiz uchun. Sizga ham kattakon rahmat. Men loyiq deb bilib, kompaniyada nastavnik sifatida taklif qilganingiz uchun va shu o'rinda Alloh marhamatiyla shu kompaniyaga qadam qo'ygan ekanman. Meni qo'llab-quvvatlagan ota-onam, turmush o'rtog'im, singillarim, komandam, har bir jamoa a'zosi va eng avvalo mening har bir mana shu Faberlic kompaniyada eng kuchli nastavnik ustozlarimga o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Rahmat Dilnozaxon, sog' salomat bo'ling.